Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana hop, Namangan Orzu kottejiga gazoblok beryapmiz. 6 xona 7 xona uy solishyapti. Xudo xolasa mana shu boshlashganiga 4 kun yo 5 kun bo'ldi. Shu holatga keldi, chiroyligina hovli chiqyapti mana. Hop. Dastlabkasi bilan mana shu joylarga 17 ming so'mdan olib beryapmiz. Ishlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Yangi hayot metan zapravkani oldida. Burchaklari, boshqa raxlari, tekistlari bilan ustakalarimiz yaxshi deyishyapti. Xudo xolasa o'zim atziv olgani keldim mijozlardan. Bizning mijozimiz endi ustada. Ular tushunib aytib berishadi. Kamchiliklarimizni, xatolarimizni so'rab, o'rganib, shu kamchiliklarimizni to'g'rilash uchun o'zim keldim obyektga mana. Xudo xolasa yaxshi. Xursand mijozlar bizdan.